bugün kadının kadırbanın kadırdan aziz vatandaşlar ve bizler kuzatı borayken aziz obunaşlarımız. Biz azlar sizlerle yakşı kullarınızda ve tavallud ayyavularınızda biz azlar sizlerle kısmat ingizdemiz. Ve ona versin bizlerle azlar denen içtimai tarmaklardan kuzatı borayken mümkün manajörüne yazırken Instagram, Telegram, Facebook sahifalarda. Albatta bizning kuzatib borishingiz mumkin va qolaversa Farhod foto video studiyasi va Sirot Samarqandiy siz azizlar uchun azizlar va qolaversa bizga murojaat qilishingiz uchun albatta mana shu yerda yozilgan raqamlar bilan bizga murojaat qilishingiz mumkin azizlar. Barcha boshingizni tavallud ayyomlaringiz va yaxshi kunlaringizdan barchangizni chin qalbimizdan shaxsan qutlayman va qolaversa kollektivim Farhod foto video studiyasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. O'zingizdan siring, siz qani keraksiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadidan qadr baland, qadrdon aziz vatandoshlar va Farhod foto video studiyasini kuzatib borayotgan ajoyib obunachilarimiz. Demak, azizlar, bugun mana shunday ajoyib dargohimiz, ya'ni Tayloq tuman, Tayloq mahallasida yashovchi Muzaffar onamizning 61 yoshli tavallud ayyomlari va qolaversa Muzaffar onamizning farzandlari, ya'ni Shahon akamizning 34 yoshli tavallud ayyomlari munosabati bilan biz mana shunday ajoyib xonadonlarga tashrif buyurdik va bizni kuzatishga davom eting. Farhod foto video studiyasi sizlar bilan azizlar. Bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam o'ltirab yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda o'ltirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qutsa tinmagan bedorim, bu shoq jonimga madorim, yalqizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Avvalambor assalomu alaykum, qadrdon qadrbaland, qadrdon aziz Muzaffar onamizni dargohlarga tashrif buyurgan ajoyib mehmonlarimiz. Barchangizni xush kelibsiz, xush ko'rdik deymiz mana shunday ajoyib dargohlarimizni. Ha, Muzaffar onamiz shu yerdalarmi? Keling onajon. Marhamat, keling. Bugun azizlar Muzaffar onamizni 61 yoshli tavallud ayyomlariga tashrif buyurgan, keling onajon, yonimizga turasiz, mana shu yerga kelib olasiz. Mana shu Jahon akamiz farzandlari nomidan mana shunday ajoyib kunlarimizni sizga taqdim etamiz va umringiz uzoq bo'lsin, har doim mana shunday ajoyib kunlaringiz ko'paysin deymiz. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin onajon. Yaratilgan yilda chay bo'lsa ham siqilma, ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsa ham siqilma, tashvishlarda kunda bir jang bo'lsa ham siqilma, o'g'ling yeb qo'yib ketar, qizing yeb qo'yga. Chaynayotgan noningni bolangga deb o'ylasan, katta bo'lgach gap bilan bir siltasa so'rasan, bino qo'yma, siylama, topillama ko'rasan, o'g'ling yeb qo'yib ketar, qizing yeb qo'yga. Mayli, mayli tushgan uyida yashnab yursin kelinlar, maktab, alqob, oqil yayrab yursin kelinlar, qaynonamas onam deb sayrab yursin kelinlar, o'g'ling to'yib ketar, qizing yeb qirga. Yalab yurtagan uying kelinlarga qoladur, sendan keyin kim bilan ne ko'ylarga sonadur, uyim boram chaqam deb olaverma xavotir, o'g'ling to'yib ketar, qizing yeb qirga. Azar so'zimga birdan quloq soling, qalbingizga og'ir bo'lsa meni afv eting. Bu gaplarim kimgadir ayon, kimgadir noayon. Bu dunyo mezbonu, biz esa mehmon. Bu mehmonxonada do'stdan dushman ko'p, yaxshidan yomon ko'p bo'lar ekan. Odamlar bir suvingni ichib qolsangni sindirishadi,
odamlar bor qalbingga kirib ko'ksingga tilishadi. O'shanda bilasanki, otangdek qadrdoning, onangdek mehribonning yo'q. Bular boriga tojli taxting bor. Bular boriga solidan taxting bor shon. Ota, ota qalbingdagi qur, belingdagi quvvat, ona ko'zingdagi nur, boshingdagi davlat, har ikkisiga etsangiz itoat, ikki dunyoda bajaksiz baxtu saodat. Nega yig'laysiz ona? Dardni ham hammaga bermaydi Xudo. Dardim shu baxtimda, baxtim dardimda. Butun yurt ortimda qilyapti duo. Nega? Nega yig'laysiz ona? Muzaffar onamizni yana bir bora 61 yoshli tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qaysi bo'lsin? Salomat bo'lasizlar. Qolaversa bugun azdan Jahon akamiz ham 34 yoshli tavallud ayyomlar uchun biz mana shunday ajoyib dargohimizga tashrif buyurdik va qolaversa sizlar Jahongir akamizni demak rafiqalar nur yo'ldoshlarni ajoyib sovg'alari bor ekan. Jahongir akamizga marhamat qilib taqdim etishingiz mumkin marhamat. Qarsila bilan olqishlantiramiz akalarimizni. Umringiz zo'r bo'lsin. Bizlar hozir mana shu akamizni mana shunday ajoyib davramizni tashkil qilgan asosiy sababchi akamiz va hozir mana shu akamizni bir izhor til izhorini so'ramoqchiman. Onangizga bir og'iz shirin so'zingiz, ya'ni onajon men sizni yaxshi ko'raman degan so'zingizni mana shu uncha odamlarimiz va bizni kuzatayotgan barcha obunachilarimiz qalbiga onajonimiz kutib turibdilar. Marhamat qilib hozir akamizni bir og'iz so'zlari, ya'ni shirin so'zlari onajonimizga, onajon men sizni yaxshi ko'raman degan so'zlarni tinglab qolamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni yaxshi ko'raman sizni. Sizga kerak. Salomingizga. Nevaralaringizni jo'riga sog'sonlar. Rahmat. Qabila sizni xasira o'tirsin. Farona jonimizni qizlari ham shundaymilar? Keling. Munisa opa, marhamat, keling. Ana endi Munisa opamizdan ham onajonimizga ajoyib dil izhorlari va o'zlari demak ajoyib samimiy dil izhorlari, ya'ni onajon men sizni yaxshi ko'raman degan so'zlarni tinglab qolamiz. Keling Munisa opa, marhamat. Ijon yuzga kiray. Rahmat, salomat bo'lasiz. Ana endi onajonimizni azob hozir barchangizni ko'z o'ngingizda. Demak, Munisa opa ketib boraymiz. Keling. Mana shu akamiz bilan birga oilaviy bo'lsa onajon uchun bitta qo'shiq bo'ladi. Mana shu yerda bitta qo'shiq uchun oilaviy bitta raqsga taklif etamiz. Anodan so'ng yana marhamat qilib dil izhorlari bo'lsa mehmonjonlarimizni barcha-barchalarini davramizga taklif etib qolamiz. Marhamat onajonimizni raqsga taklif etamiz. Bilasiz. Marhamat. Keling, onajon uchun ham rahmat taklif etamiz barchangiz. Oilaviy. شبه من تو بیتی با من باشی دشم دنیا قبوتیه به یاد تو هرشم آسومی ندیسم جای تو قربم حالیه عزیزم جیگر من سر من شب و بیا قصیه من دنیای من دنبال من مهدام کشه شبای من جیگر من سر من شب و بیا قصیه من دنیای من دنبال من مشکل شبهای ما نیومدی بیسو شب من تاریکه با من باشی عشقم دنیا نبوتیه به یاد تو باشم آسونی ندیسم جای تو قلبم داریه عزیزم جیگر من سر من شب و میو بسوی من دنیای من دنبال من مهداب
sana bak, kuşamı bir yola basıya bak, dünyaya bak, bir bana bak, bak nöbe kuş yere şakaya bak. Bana bana, ona kuş.
Konserimiz albatta davom etadi, onajon. Barcha o'yinchilarga rahmat deymiz, sog'lar uzoq bo'lsin. Ana endi onajonimiz hozir tortlarni kesish marosimlarini o'tkazib bo'lsak, faqat tortlarimizni davlat beshlarini iltimos qilib qolamiz yangi jonlarimizdan. Yaqinda men tabriklay. Xo'p, keling onajon, tabriklarimiz bor ekan, faqat. Xayrli bo'lsin. Avvalan bor mana bugun ona balani, ya'ni hamsoyam, katta o'qituvchi, ustoz, Jahongir ulug'lari bilan, tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Uzoq umr, sihat salomatlik, keng-keng, hikmat davlatni Allohdan so'rayman. Hammalar sog' salomat bo'ling. Xudo bergan umrni yaxshi, mazmunli o'tkazing. Bola chaqangiz bilan birga har vaqtli tomoshalar bilan, el ulug'lar bilan sog' salomat kelib yashab yuring. Undan shu qadar bo'ling. Jahonam iloyim bola chaqasi bilan o'nsin, o'ssin, baxtli taxtli bo'lsin, ter bachcha bo'lsin, ter chaqqa bo'lsin, topganiga Xudo xayri baraka bersin. Mana shunday yaxshi kunlarga bayramlar qilib, hammalar shukrsand bo'lsin. O'zimni nomimdan, mana haqqamni chayrarimni nomidan iloji bo'lsa hargiz o'zingizni kollektivingiz 22-chi maktabni balalarini o'qitgan o'quvchilaringiz nomidan tabriklayman. Rahmat sizga ham shuncha bachalarni o'qitib, olim darajasiga olib bordingiz. Shu 25 yil ishladingizmi maktabga? 30 yil ishladingizmi? Juda ham yaxshi ishladingiz, ming rahmat. Sizdan ta'lim olgan bolalarimiz juda aqlli, esli, bamani, pul topar, mehribon. Sizga ham ma'lum salomni kanda qilmay, katta yigit qiz bo'lib yashab yuribsiz. Hammasini nomidan sizni tabriklayman. Hammalar sog' salomat bo'ling, yuzlarga kirib yuring. O'sha Xudo bergan umrni mazmunli o'tkazing. Bola chaqangiz bilan birga bo'ling. Hammalaringizga rahmat. Hamma mana shunday yaxshi kunlarni ko'rib yuraveraylik. Rahmat. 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 Tabii yana bormi tabrik tilagi? Onajonimizni tabriklaydigan bormi? Kelinglar marhamat. Demak azizlar, onajonimiz o'qituvchi ekanlar, mana shu munosabat bilan bir daqiqa diqqatingizni onajonimizga qaratishingizni barchangizdan iltimos qilib qolamiz. Barchamiz bilamizki, bu yorug' olamni tark etgandan so'ng arsh olamiga boramiz. Va arsh olamida barchamiz bilamizki, qilgan yaxshi yomonliklarimizni taroziga tortib birimizni jannatga va birimizni do'zaxga yuboradigan bir tarozidan bor. Bir yoshi ulug'roq onaxonimiz mana shu yorug' olamni tark etib arshi ologa boribdilar va tarozibonga yuzlashdilar. Tarozibon onaxondan shunday bir savol bilan yuzlashdi. Onaxon, umringiz davomida nima ish qildingiz debdi. Onaxon, falonchi joyda falonchi maktabda o'qituvchilik qildim, ya'ni ustozlik qildim debdi. Al unda mana shu yerda o'nga, ya'ni jannatga borasiz debdi. Onaxon, endi jannat ostonalariga oyoq qo'yib otlarga qarasalarki, barcha insonlar do'zaxga-yu, onaxon esa jannatga ketayotgan ekanlar. Onaxon yana qaytib tarozibonga shunday savol beribdi. Hoy tarozibon, nega barcha insonlar do'zaxga-yu, men esa jannatga ketyapman debdi. Onaxon yana shunday savol beribdi. Demak tarozibon onaxonga qarab, onaxon demak 40 necha yil ustozlik qildingiz falonchi joyda falonchi maktabda deganda onaxon shunday javob beribdi. 40 yil falonchi joyda, ya'ni 22-chi maktabda o'qituvchilik qildim, ustozlik qildim debdi. 40 yil umringiz do'zaxda o'tgani yetadi. Endi siz joyingiz jannatga degan ekan. Onamizga bir bora qarsanglar bo'lsa.
salomat bo'lasiz. Olajon yana bir bor umringiz zo'r bo'lsin deymiz. Ilohim 100 yoshli mana shunday ajoyib dargohingizga yuzga kirgan vaqtingizdan kelib mana shunday taklif etib, mana shunday dargohlaringizga tashrif buyurish barchamizga nasib bo'lsa ilohim bo'lsin deymiz. Ana endi yangi jonlarimizni iltimos qilib qolamiz. Onajonimizni to'rtlarni to'la berishsa va biz to'rt kesish marosimini o'tkazib bo'lsak. Raqslarga taklif etamiz, oilaviy marhamat.
salomat bo'lasizlar, keling vaqtga. Endi azlar Asanni ham og'zi shirin deydi. Keling vaqtga. Onajonimizni tabriklayman deb tashrif buyurgan mehmonlarimiz uchun marhamat qilib tabrik so'zlarini davom ettiramiz. Marhamat. Fana kızlar şu yönde edilir. Munisa opa, matemat gelin. Matemat olacağım. Assalamu alaikum. Hürmetli mihmanlar. Aziz kazandım cahamda can. İloyin yüzge kergin. Dünyada ne güzel sorar bilseniz. Deyman ki dostlarının tabassumun. Dünyada ne güzel sorar bilseniz. Deyman ki dostlar, oyla davrasida ko'rsam o'zimni. Xush kelibsizlar bugungi nimamizga. Hurmat qilib kelibsizlar, rahmat sizlarga. Iloyim yuzga kirsin, oilasi bilan kelinlarimiz ham, qizlarimiz ham, nevaralarimiz ham baxtimga sog' bo'lsin. Shuna bor ekan mana shunday yaxshi nimalarni tashkil qilibdi, rahmat. Hozir birdan nima qilib o'zim xursand bo'lib ketdim. Quvonchim yana quvonchdan quvonch qo'shildi. Shunday tabriklabdi. Kattadan katta rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, sizlarga rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Ana endi tashrifga mehmonlarimiz, onajonlarimizdan demak, diydorlashishga qadar biz esa akamizni do'stlari tashrif buyurgan. Aralardan ham biz samimiy tilimiz bilan tilab qo'ysak, albatta sizlar uchun yana raqslarimiz davom etaveradi. Istagimning chorasin topgan menga tosh otganga jonini otgan dard cheksam moltirab yonimda yotgan bu mening onam bu mening onam har bir istagimning chorasin topgan menga tosh otganga jonini otgan dard cheksam yonimda moltirab yotgan bu mening onam, bu mening onam. Qushsa tinmagan bedorim. Bu shoq jonimga madorim. Yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Unga gar
tegadi men yomon bo'lsam keyin qanday yashar boshini eksam men borman ki mehr kutmas boshqadan bu mening onam bu mening onam qushsa tinmagan bedorim bu shoq jonimga madorim yalpizli lolali bahorim bu mening onam bu mening onam Bugunning chiroyli gullarni olib qo'liga berayin ketsin quvonib axir yashayapti menga ishonib bu mening onam bu mening onam qushsa tinmagan bedorim bu shoq jonimga madorim yalpizli lolali bahorim bu mening onam bu mening onam qushsa tinmagan bedorim bu shoq jonimga madorim yalpizli lolali bahorim bu mening onam bu mening onam